Dahshat, oh qiz. Tushdagi pari. Yo'q. Afroditami? Yo'q. U dushman, doim senga yomonlik qilib kelgan. Eh, qo'ysangchi bema'ni gaplarni. Yolg'on emas, rost. Bugungi kun uchun undan jahling chiqyapti. Sen gapni mag'zini tushunmayapsan. Muhim, uni sevaman. Lekin u seni sevmaydi. Alahsirayapsanmi? Meg ikki yuzlamachi odam. Bas qil. Tabiiy va yaramas maxluq. Ovozingni o'chir. Oy jonim, man qiynalib ketdim. Adi jonim, judayam sog'indim. Ichim to'la odamlarni yolg'onlar. Quloq sol, oh qiz. Tushdagi pari. Yo'q. Afroditami? Yo'q. U dushman, doim senga yomonlik qilib kelgan. Eh, qo'ysangchi bema'ni gaplarni. Yolg'on emas, rost. Bugungi kun uchun undan jahling chiqyapti. Sen gapni mag'zini tushunmayapsan. Muhim, uni sevaman. Lekin u seni sevmaydi. Alahsirayapsanmi? Meg ikki yuzlamachi odam. Bas qil. Tabiiy va yaramas maxluq. Ovozingni o'chir. Oy jonim, man qiynalib ketdim. Adi jonim, judayam sog'indim. Ichim to'la odamlarni yolg'on.